Bayana Nexia 1'lardan ko'rsatishda davom etamiz. Galdagisi 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Keyingi Nexia 2 avtomashinasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. 20-25 atrofida bo'lsa puli qo'ng'iroq qilsa bo'laveradi. Qayerdan mashinasi dediz? Keyingi Nexia 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismidan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. 39 bo'ldi. 39 bermadingiz. Variant bormi? Variantga ham kelishi bo'laveradi. Boshdan qancha? $2000. $2000 pul bo'lsa variantga kelishadi. Qayerda mashina edik? Yoqqan bo'lsa $2000 pul borlarga variantga ham beriladi. Hamma tarafi yangi turibdi. Kraskasi tozami aka? Toza. Kraskasi top-toza. Qayerda mashinasi bu? Xayrobod bo'ladi. Bu ham Xayrobod. Eshik apshik qismlari, oynaga pardalar taqilgan. Orqada ham xuddi shu holat bo'lik, chihol bor albatta. Mashinaga Damas, Damas deganda. Barter bo'lsa ham kelishsa bo'laveradi. Ha, kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamlar? Galdagi Nexia avtomashinasi 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Motor holatiga kelsak, motorlar Sons motorda, rulla gidravlika 5 kondisioner variantida mashina. Balon holatiga kelsak, 14 lik diska balonlar 185 ga 70 balonlar o'rtacha normal sistemada turibdi, hali anchagina xizmat qiladi. Yon qismidan yana bir ko'rinishlar. Xo'p, musiqani iloji bo'lsa bir pasaytira olasizmi? Bo'ldi. Endi ko'ramiz. Eshik apshika qismlari mana, eshiklar super. Xo'p, poligimiz bor, chiholimiz bor, bar o'rnatilmagan audio sistemalarimizni ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Yurgani 289 000 km masofani bosib o'tgan Magicar yoki video registratorlarimiz yo'q. Orqasini ochamiz. Salonda boshqa qo'shimcha o'zgartirish qilinmagan. Shunga yo'q ekan. Orqa qismida eshik apshika qismlari, oynaga pardalar taqilgan. Orqada ham xuddi shu holat bo'lik, chihol bor albatta. Audio sistemalarimizda mana kolonkalar turibdi, hozir eshitdinglar, ishlaydi kolonkalar. O'chirib qo'ying hozir. Xo'p, yon qismidan ko'rinishi mana. Xo'p, orqasiga metan o'rnatilgan. Saka diska ballonlari bilan turibdi. To'rtta saka diska ham bor-a. Xo'p, mana hamma narsasi o'z joyida. Zapaskalar, rul, balon kuluch, damkratlar. Choklarida chirib qolgan joylari yo'q. Kraskasi qanday ekan buni? Pastiga, mana shu taraf. Ha, petnoga sepilgan. Ha, ichiga udari yo'q, ichiga o'tgan udarlari yo'q. Ha, bu qayerdan Xitoyning mashinasi bu ham. Narxi qancha bo'ldi buni? 45. 45 aytilyapti. Bugun bermaganingiz? 38000ga bermadik. 38000ga bermay turibsiz. Variant bormi bunga? Variant. Kelishsa bo'laveradi. Abaya 2000-3000 dollar puli bo'lsa qolgan variantga kelishsa bo'laveradi. Barter birorta mashinaga Damas, Damas deganda. Barter bo'lsa ham kelishsa bo'laveradi. Ha, kelishsa bo'laveradi. Telefon raqamlar? 91. 90. 233 95 99. 99 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Keyingi Nexia 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Ha, super kondisioner variantidan, xachir motorda, rulla gidravlika. Akkumulyatorlar yangi qo'yilgan deyshapti. Fevral oyida. Ну, 1 oy bo'libdi-da o'zi, ha, qo'yilganiga. Ballonlar kelsak, ballonlar yangi holatda turibdi. 185 ga 65 14 lik diska ballonlar qo'yilgan. Koreyski kumfo ballonlar. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. Eshik apshika qismlarini ko'rinishlari mana ko'rib turibmiz, super salon. Poligimiz bor, chihol bormi? Chiholi ham bor. Bar o'rnatilganmi? Yo'q. Bar o'rnatilmagan. Yurganini bitta ko'ravering. 290 000. 290 000 yurgan. Audio sistemani bitta ko'rsatingmi? Mana. Mana audio sistemalari ko'rinishlari. Magicar yo'q, boshqa video registratorlarimiz yo'q. Shunga bo'lmagan mashina, orqa taraflaridan ko'rinishlari. Radnoy hamma joyi. Hamma joyi radnoy. Orqa taraflaridan ko'rinishi metan gaz balonlar ustanovka qilingan, zapaska joyida choklari chirib qolgan joylari yo'q. Mana bu taraflarigacha. Mana. Hamma tarafi yangi turibdi. Kraskasi tozami aka? Toza. Kraskasi top-toza. Qayerdan mashinasi bu? Xayrobod bo'ladi. Bu ham Xayroboddiki. Ha, buning narxi qancha bo'lyapti? 155 deyapmiz. 55 aytilyapti. Bugun bermaganingiz bo'ldi. Bugun 40.5 bermadi. 40.5 berilmadi. Variant bormi bunda? Variant yo'q. Variant yo'q, faqat naqdga. Telefon raqamlar? 99. 99 lik. 775. 775. 36 47.
36-47 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Va yana Nexia 1lardan ko'rsatishda davom etamiz. Galdagi Nexia 1imiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Old qismini ko'rishni ko'rdingiz. Yon qismlarini ko'rinishi mana bunday holatda turibdi. Motorlariga keladigan bo'lsak, motorlarimiz Sonus motorda turibdi. Rulla gidravlika 5 kondisioner variantidan adashmasam, hozir yana ko'ramiz. Balonlar kelsak, balonlar yumshoq balonlar 195 ga 55, 15 lik diska balonlar taqilgan. Normallik kattalikda. Xo'p, eshik ochish qismlari mana ko'rib turibmiz-a. Aytdim, prosta variantida poligimiz ham bor, chexolimiz ham bor, baram o'rnatilgan. Audio sistemalarimiz GVC magnitofonlari bilan birgalikda yurganini hozir ko'ramiz. Mejigar albatta bor, video registratorimiz yo'q ekan. Kaltoz degan sraz yurganini ko'rib olamiz. Xo'p, yurgan 248362 km masofani tashkil etyapti. Xo'p, salon qismida nima boshqa o'zgartirishlar yo'q ekan. Orqasini ochmamiz. Orqasini sraz ochib qo'ysak, mana bu ochildi. Shumka bo'lgan polnosti, mashinada shumkasi bor. Orqa taraf ko'rinishlari bilan tanishamiz. Bu yerda xuddi shu holat, polik chexollarimiz bor. Bu yerda magnitofonga karnelari yo'q ekan. Mana bu chopib qo'yilgan. Xo'p, yon tarafdan ko'rinishi mana. Qaysi biri? Bu 2002 mi? Bu 2002 ekan, bunisi 2005. Buni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. 2002 ekan bunisi. Yon qismidan. Bu aka kaltlanmi ochilishi? Ichkarida bostik ochilmadi-ku. Kalt bilanmi? Aytdim, bosayapman, ochilmayapti-da. Orqasini bitta ochsangiz ko'rsatib o'ramiz. Kunam endi qizi boshladi, hozirroq. Parapan o'rnatilgan ekan avtomashinada. Xo'p, zapaska bormi aka? Balon kullishlar joyida ekan, choklarda chirib qolgan joylar. Zapaskalar bormi ekan buni? Bor, beriladi hamma joy. Kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskasi 10% kraskasi bor. 10% bor kraskasi. Qolgan joyi yo'q. Yaxshi. Motor xodovoy chiqardi. Motor xodovoyda xarajat yo'q. Hammasi chotki qilingan. Qayerli mashinasi bo'lgan? Denovniki. Denovniki. Denov yurchi. Narxi qancha bo'lyapti? Narxi 40 million. 40 aytyapti. Bugun bermaganingiz bo'ldi? Chiqdi oxiri. Bugun oxiri. Bugun bermagan narxim 38 ga chiqdi shundan. 38 ga bermadingiz. Variant bormi aka bunda? Variantga kelishsa bo'ladimi? Variant. Variantga bir oy bo'lsa kutaman. Bir oy yetmay qolganini kutasiz. Telefon raqamingizni aytoring. 97lik. 97 kodi bilan. 227. 227 1880. 1880 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bu ham sizdan. Bu ham bizdan. Bu 2005 ha? 2005. Bu 2005. Aha, bo'ldi. Buni endi ko'ramiz. Galdagisiga kelsak, mana bu yon tarafdan ko'rinishi 2005-yil ekan bunisi. 2005 Nexia 1 Sonus motorda rulla gidravlika 5 kondisioner variantida. Xo'p, bu yon tarafdan ko'rinishlari bu balon holatingizda. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan 185 ga 70 13 lik diska balonlar. Salon ichki ko'rinishlari bilan tanishtirib o'tamiz. Salonda mana eshik ochishga qismlarini ko'rinishi poligimiz bor, chexolimiz yo'q, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizda ko'rinishlari yurgani 123 000 km tashkil etyapti. Mejigar video registratorlar o'rnatilmagan. Xo'p. Shunga bo'lmagan. Orqa qismining ko'rinishlari mana. Orqa qismida ham xuddi shu holat. Polik, chexol polik bor, nu chexol yo'q ekan. Chexol qilmagan. Kimgadir kerak bo'lsa, qilib olaversin. Mana yon taraflaridan ko'rinishi ham yaxshi ko'rindi. Bunda ham xuddi shunday propan gaz balonlari bor. Zapaskalar bunda joyida. Balon kulich, damkarat hammasi o'z o'rinda. Choklarida chirigan joylari yo'q. Mana yon qismidan ko'rinishi. Kraskasi toza dedingiz hamma tarafi. Bitta mana shu 5 sm petnosi bor, bo'ldi. 5 sm petnosi bor. Qayerga ekan u? Oldi krilloda shofyor tomonda. Aha, qolgan joyi top toza. Top toza qolgan. Buning narxi qanchaga? Buning narxi 55 million deyilyapti. Bugun bermaganingiz? Bugun bermagan 48 ga bermaydi. 55 aytilyapti, 48 ga bugun bermay turdi. Bunga variant bormi? Bu ham 1 oyga kutaman variant. Yetmay qolganini. Yetmay qolganini 1 oy kutaman. Yetmay qolganini 1 oygacha kutib bilan. Barter bormi boshqa mashinaga? Barter yo'q. Barter yo'q. Denovni mashinasi ham. Ikkovi ham Denov yurchi. Denov yurchiniki. Telefon raqamlari deychi. O'sha raqam 97lik. 97lik. 227 1880. 227 1880 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar.
Mana Nexia 1'lardan so'raganlar uchun 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Mana do'stlar, yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. Motor holatlari kelsak, Sonus motorda rulla gidravlika variantidan. Konserlar bor, ishlash ishlamasligini hozir egasidan so'rab bilib olamiz. Balonlar holati kelsak, balonlar yumshoq balonlar taqilgan. Xo'p. 185 ga 70 13lik diska balonlar. Aka, bu konserlar ishlaydimi? İşleydi. İşleydi, toza. Eşik yapışka kısımlarının görünüşü. Poligimiz yok iken çihol. Çihol mı kılama yana? Çihol var iken. Çiholımız var. Yürgeni. Görsat oraya yok iken. Yürgeni 442 bin kilometre teşkil etti yaptı. Audi sistemalarımız görünüşü. Görsat ötemize. Bar ürünatılma yana? Yok. Bar ürünatılma yana. Mecikar. Video registratorlarımız yok. Organ açık olsak. Bugün cöyleni görsatamız. Şunka yok iken. Bana orka tarafta. Eşik yapışka kısımları yok bana. Orqalardan normalni ish qilib bunday yaxshi turibdi saqlaymiz. Shunga yo'q dedik. Uzoqdan ko'rinishlari mana. Yo, orqada mana temir metan gaz balonlari ustunovka qilingan zapaskalar joyida balon kluch, damkarat hammasi o'z o'rnida turibdi. Choklarida chirib qolgan joylari yo'q mashinada. Bu yon taraflaridan ko'rinishlari hozir qolgan ma'lumotlar egasidan bilib olaveramiz. Aka, bunun kraskasi qanday ekan? Kraskasi yo'q. Kraska toza ya, hamma joyi. Narxi qancha bo'lyapti? 50 deyapmiz, kelishdi. 50 aytyapsiz. Bugun savdo bo'ldimi? Bo'ldi, 39 bo'ldi. 39 bermadingiz. Variant bormi? Variantga ham kelishdi. Kelishaveradi. Boshdan qancha? 2000 dollar. 2000 dollar pul bo'lsa, variantga kelishadi. Qayerda mashina edagi? Oltinsoydagi. Telefon raqamingiz? 90'lik 521 5024. Raqamlariga qo'ng'iroq qilaveradi. Mana o'sha mashina uchun kimgadir qiziq bo'lsa, mana yoqqan bo'lsa 2000 dollar puli borlarga variantga ham beriladi. Keyingi Nexia 2 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismdan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. 1.6 motorda rulla gidravlika 5 konditsioner variantidan mashina. Yon qismdan ko'rinishlarini yana bir bor ko'rsatamiz. Balonlarga kelsak, balon holati normal sistemada turibdi, yumshoqqina 185 ga 70 14lik diska balonlar taqilgan. Eşik yapışka kısımlarını görünüşleri prostoy variantı da poligimiz var, çihol var, bar ornatılgen audio sistemalarımızı görünüşleri. Kaldı özü damage? Yürgenle mi tıkırsızdilik? 118 bin kilometre masafan basıp etken tarpeden üstüge manakı matolla taşıp koyulgen. Mecikar yok. Vizerikstra. Mecikar var mı? Ha, böldü böldü bana bana. Yoko çıkıp da. Ha, mecikar var. Mecikarımız var. Orta kısmını açacağımız. Hop. Shunkayor yo'q. Orqa qismi. Orqada eshik yopishga qismlari, pardalar taqilgan oynaga, orqadan polik chihol bor. Audio sistemada kolonkalar o'zgartirilmagan shunaqa. O'ziniki. Radna kolonkalari qo'yilgan o'zini. Xo'p. Mana yon taraflaridan ko'rinishlari. Orqasini ochib ko'ramiz. Orqada temir yuftalik gaz balonlar o'rnatilgan. Xo'p, zapaska, damkarat hammasi balon kulchalar joyida. Choklari toza, chirib qolmagan unday. Kraskasi qanday ekan buniga? Kraskasi yaxshi. Ha, petnometna bormi biror joyda? Petnometna bormi? Kraskasi bor petnometna. Krillada petno bor, qolgan joyi toza. Qayerda mashinasi? Xayrobod. Denovda o'ziniki ekan demak. Narxi qancha bo'ladi buni? 60 deyapsiz. 60 aytyapsiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Bugun bermaganingiz. Qanchaga so'rashdi? 53 ga so'rashdi, bermay tursiz. Variant bormi bunda? Variant yo'q, faqat naqdga. Barter bormi? Barter bo'laveradi. Damas'ga bo'lsa. Telefon raqamlaringiz? 99 kodi bilan. 570 83 39 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Mana shu Nexia uchun akalar. Keyingi Nexia 1 avtomashinamiz 2001-yil, 2001mi 2004mi? 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashina. Balonlar, yumshoq balonlar taqilgan. 185 ga 70lik 13lik diska balonlar bilan birgalikda. Motorga kelsak, Sonus motorda rulla gidravlika 5 konditsioner variantidan. Xo'p, yon tarafidan ko'rdik, salonga tashrif buyuramiz. Salonga o'tib ketaveraman. Qaysida bu? YouTube'da. Eşik yapışka kısımlar. Denov maşina bazarı deb olsaydı çıkardı.
Poligimiz yok, çihalımız yok, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizni ko'rinishini ko'rib turibmiz. Yurgani 162 000 km tashkil etyapti. Salonda boshqa hech qanday qo'shimcha o'zgartirish kiritilmagan. Orqasi ochiq ekan. Xo'p. Shumka bo'lgan ekan polnisi mashina. Polni shumkasi bor. Eshik yopishga qismlari orqada ham xuddi shu holatni ko'rishimiz mumkin. Bu kolonkalar ham joyida yo'q ekan. Xo'p, yon tarafdan mana zo'roqdan ko'rinishlari. Hozir aka 1 daqiqa. Mana bu taraflardan ko'rinishi. Orqasini ochsak, orqada temir metan gaz balonlarimiz bor. Xo'p. Choklarda chirib qolgan joylari yo'q. Mana ko'ryapmiz. Hop, zapaskalar bor aka? Bormiz zapaskalar. Bor, qo'shib beriladi zapaskalar. Kraskasi qanday ekan? Kraskasi hozir yetib bu yerda kapotda bor. Oldida kapotda bor. Krilodami keyin? Krilolarda ham petna-petna bor. Ha, petnolari bor. Petna-petna krilo. Ha, ichiga o'tmaganmi? Yo, ichi toza mana. Ichi toza, ha? Bo'ldi, ichlarni hozir bir-bir qarab o'tdik. Ha, ichiga o'tmagan lekin. Ha, narxi qancha bo'ldi aka buni? 42 qo'yildi baho. Bugun qanchaga so'rashdi? 37 savdo bo'lyapti. 37 savdo bo'lyapti, bermay turibsiz. Variant bormi bunga? Variant qimmatroq bo'lsa bo'ladi. Qimmatroq bo'lsa, baribir variant bo'lgan ekan, ustiga baribir pul qo'shiladi. Ha, boshidan qancha bo'lsa puli? 25 dan oshib qolsa-da. Ha, 20-25 atrofida bo'lsa puli qo'ng'iroq qilsa bo'laveradi. Qayerdan mashinasi dedingiz? Oltinsoyda mashinasi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 91. 90 kodi bilan. 267 267 24 76 24 76 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Keyingi Nexia 2 avtomashinasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. 1.6 motorda 5 konsert variantidan rullar gidravlika. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan 185 ga 75 14lik diska balonlar. Yon tarafdan yana bir ko'rsatib o'ramiz. Va salonga tashrif buyuramiz. Salonga kelsak, eshik yopishga qismlari super salon albatta. Polik bor, chihol bor, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizni ko'rinishi. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani. Yurgani 2.5. 2.5 kurik yurgan. Mejikarlar yo'q, boshqa narsalar yo'q. Orqasi ochiq ekan. Shumka bo'lgan mashina. Shumka bo'lgan. Eshik yopishga qismlari orqa taraf. E poligimiz ham bor, shaholimiz ham bor. Audio sistemalar o'ziniki audio sistema albatta. Xo'p, yon tarafidan mana ko'rinishlari. Bu yon qismdan ham bitta ko'rsatamiz. Xo'p, orqasiga kelsak, metan gaz balonlar ustanovka qilingan. Bor, uyda beriladi. Zapaska damkaratlari bor, choklarda chirib qolgan joylari yo'q. Kraskasi qanday ekan aka? 40% kraskasi bor. Bunda ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, ha? Ichiga udari yo'q. Motor xadoylarda kamchiliklar yo'qmi? Hamma tomon qilingan, kamchiligi yo'q. Narx qancha bo'libdi aka? 50 deyapsiz. 50 ga aytilyapti. Bugun savdo? Savdo bo'ladi. Bugun savdo bo'ldimi? 43 dan qaytdi savdosi. 43 dan qaytdi. Yaxshi. Barter bor? Iloji borcha pulga. Ha, variantchi. Variant ham. Iloji borcha pulga. Nu yetmay qolgan kutib turasiz-da, 1-2 oy, nasibasi. Telefon raqamlaringiz? 99lik 625 9126 Qayerdan mashinasi edi? Xayrobod Denov Xayrobod mashinasi. Boyana Nexia 1lardan ko'rsatishda davom etamiz. Galdagisi 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Yon qismidan ko'rishni ko'rdik. Motorlar Sonus motorda rullar gidravlika 5 konsener variantida mashina. Mana bu tarafidan ko'rinishlari mana buni ko'rib o'tamiz. Yumshoq balonlar taqilgan, balon o'lchamiga kelsak, 185 ga 70 lik 13 lik diska balonlar. Xo'p. Tashqi qismini, ko'rinishlarini, hamma joyini ko'rib o'tdik. Ichki qismiga kelsak, mana eshik yopishga qismlarimizni ko'rinishi, poligimiz ham bor, chihalimiz ham bor. Bitta barkamlik qilyapti, bar o'rnatilaveradi. Audio sistemalari, ko'rinishlari, yurgan 432 000 km tashkil etyapti. Mejikar, u narsalar yo'q. Orqasi esa ochiq ekan. Shumka bo'lmagan mashina. Orqa tarafida mana eshik yopishga qismlari. Bu yerdan polik, chihol hammasi bor. Albatta pardalar ham o'z o'rnida. Kolonkalarga kelsak, pioner kolonkalar ham o'rnatilgan. Audio sistemalarga normalligini his qilaman. Hayda. Shuna o'tdik. Mana bu yon tarafidan ko'rinishlari. Orqasiga kelsak,
metan gaz balonlar ustanovka qilingan. Zapaskalar joyida, balon kulich, damkara hammasi bor. Choklarida chirib qolgan, unday tamom bo'lgan joylari yo'q hammasi. Kraskasi qanday ekan buning aka? Kraskasi, krimda bor, kapotda bor. Petnolar bor. Ha, petnolar mayda chuvda bor. O'zi lekin tozami atay? O'zi toza. O'zi toza. Bunday strashni udarlari bo'lmagan, strashni udarlari bo'lmagan. Qayerdagi mashinasi bu? Jarqurg'on. Jarqurg'onniki. Narxi qancha bo'lyapti? 43 million deyapmiz. 43 aytayapsiz. Bugun savdo nechchi bo'ldi? 37 bo'ldi. 37 ga bermay turibdi. Variantchi aka? Variantchi yo'q. Faqat narxga. Barterchi bir o'rta mashina? Agar ko'p bo'lib, Nexus 3 bo'lsa, ha, barter qilas. Ustiga berasiz demak. Ha, ustiga. Telefon raqamingiz? 94lik. 94 kodi bilan. 268. 268. 8735. 8735 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanasiz. Motor haqida kamchilik yo'q-a? Yo'q, kamchilik yo'q. Hech qayerda kamchilik yo'q. Balonlar yangi. Metan balon hammasi yangi. Motorlar moy yemaydi, tayyor. Tayyor mashina. Olada mina degan tayyor mashina ekan, garaj.